Assalomu alaykum yurtdoshlar, qadrdonlar. Mana papka ponna figuralar qilib o'rnatgan va cho'klagan, hatto labo germetikga qo'yib chiqamiz ponna. Buni 3 ta foydasi bor. Birinchisi chirib ketmaydi, ikkinchisi bo'lon oqaloq surilib ketmaydi. Uchinchisi mustahkam o'rnar xudo xolisa. Hamma tomonlama qulay. Mana ponna figura qilib, mana orqalarini usullik qilib, mana 1 sm listda mana. Onu 4 lilis, 3,5 lilis ekanmiz. Mashina qilib, mana cho'qlagacha, ponna stiklagacha qo'yib, ichki tashqi qilib buni mustahkam qilib, ya'ni gaka bo'lib o'lab qo'shimchasiga. Ixcham qilib o'rnatib o'tib, ikkitali bolonlarni mana uzun svetgacha sepamiz ponna. Kimga xizmatlar bo'lsa, mana shunday qilib qidiramiz. Biz do'xolis nomer edimiz demaymiz. Nomer edim Allohga mos. Biz faqat ishimizni Xudodan so'rab chiroyli qilib beramiz xudo xolasa. Shuncha qilib bergan odamlarimiz, klientlarimiz xursand. Chunki hech qanaqa muammosiz chiroyli yurib xudo xolasa. Bunaqa qarada ekkilab qo'yarimiz tabiiy kisaliklarni. Qonmi. Manni ham shu o'rnatgan bir joyda boshqatda etkashab manni ham o'rnatishdi mana. Bir listada ponna zavodga sistema qilib o'rnatdi, populansingani qilib. Oralargacha usulini qilib, mana kampusga o'rnatamiz. Mana bu kampuslar uni almashtirib firmaniki. Mana mashina qilib oralargacha usulni qilib, cho'tka qilib beramiz. Zavodga singani qilib, figuralarni chiqarib, kimga xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqarisizlar, postda telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz.